Assalomu alaykum kanalimni aziz obunachilari, Mohir Bekajon kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga iste'mol ranglarini kukunidan suyuq rang qilishni ko'rsataman. Kerak bo'ladi rang kukuni. Spirt, qaynatilib sovutilgan suv, kerakli jihozlar. Avvalambor rangimizni ochib, idishchamizga solamiz. Bitta paketchadagi bir choy qoshiq chiqadi. Endi bir choy qoshiq rangga 4 osh qoshiq qaynatilib sovutilgan suv quyamiz. Mana quyib oldik. Endi rang bilan suvni qorishtiramiz. Ikkala idishga alohida qoshiq ishlatishni tavsiya qilaman. Mana rang bilan suvni qorishtirib bir xil me'yorga keltirib oldik. Endi 96% spirtdan 2 tomchidan solamiz. 1 2 Mana savoldi. Endi spirt bilan rangni aralashtiramiz. Mana azizlar, quruq rang kukunidan suyuq rang hosil bo'ldi. Endi buni idishchaga joylaymiz. Mana men 2 xil rangdan foydalangan holda rangni tanlab oldim. Jigarrang hamda qizil rangni tanladim. O'zimga qanaqa rang kerak bo'lsa, pipetka yordamida olib, shu rangni chiqarishim mumkin. Bu rang orqali turli xildagi kremlarga, shirinliklarga rang kiritishimiz mumkin. Mana azizlar, idishlarga joylab oldik. Endi buni qorong'u, sovuq yerda saqlashni tavsiya qilaman. Yoqqan bo'lsa, tayyorlab ko'rishni unutmang. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Kanalimga a'zo bo'ling, like bosishni unutmang.